22 dekabr energetika xodimlari kuni iste'molchilar o'rtasida issiqlik va elektr energiyaga bo'lgan talab ortayotgan bir davrda soha vakillari qay tartibda faoliyat olib bormoqda. Bu haqda muxbirimiz tomonidan tayyorlangan navbatdagi lavhada so'z boradi. Umumiy quvvati 1700 megavat bo'lgan mamlakatimizdagi yirik ishlab chiqarish korxonalaridan biri Talmarjon issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyati yiliga o'rtacha 11,5 milliard kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Iste'mol talabi ortgan qish mavsumida korxonada navbatchilik asosidagi 24 soatlik ish tartibi joriy etilgan bo'lib, uning asosida stansiya xodimlari tunu kun faoliyat olib bormoqda. Maxsus tuzilgan shtab jamoasi bugungi kasb bayramlarini ishxonada nishonlashayapti. Energiya uskunalarning muntazam ishlashini ta'minlash maqsadida doimiy nazorat ishlarini tashkil etayotgan xodimlar bayramona kayfiyatda o'z mas'uliyatli vazifalarini ado etishmoqda. Aholi tomonidan energiya iste'moli pasaygan vaqtlarda qurilmalarda ishlab chiqarishga xalaqit qilmagan holda joriy ta'mir ishlari olib borilmoqda. Asosiy va yordamchi qurilmalarni uzluksiz tungi smena davomida birma-bir ishlab chiqarishga xalaqit qilmagan holda nazorat ko'rigidan o'tkazib chiqilmoqda. Tungi smenadagi avariyaviy nuqsonlarni bartaraf qiluvchi tashkillashtirilgan brigadalarga korxonamiz tomonidan issiq kiyimlar va issiq ovqatlar tashkillashtirilgan. Xodimlar uchun barcha shart-sharoitlar bilan ta'minlangan. Korxonamizdagi ta'mirlovchi xodimlar tomonidan tun yarmi va tunda qaysi vaqt bo'lishidan qat'iy nazar aniqlangan nuqsonlarni o'z vaqtida bartaraf etmoqda. Ishlab chiqarilgan elektr energiyasini iste'molchilarga yetkazib berishda ochiq taqsimlash qurilmalari asosiy vazifani bajaradi. Muhim ahamiyatga ega bo'lgan mazkur uskunalar esa o'z o'rnida doimiy nazoratda bo'lishni talab etadi. Mamlakatimiz bo'ylab elektr energiyasini uzatadigan ushbu qurilmalarda ham tunning qaysi qismi bo'lishi, ob-havoning qanday haroratda ekanligidan qat'iy nazar biriktirilgan mutaxassislar tomonidan muntazam ko'rik nazoratlari o'tkazilishi ta'minlangan. Biz navbatchi tezkor xodimlar smenada paytimizda ochiq taqsimlash qurilmalaridagi elektr uskunalarni reja bo'yicha va ob-havo sharoitiga qarab navbatdan tashqari doimiy ko'zdan kechirib turamiz. Ko'zdan kechirish jarayonida uskunalarning holatini bozli ulamalar va ajratkichlarning kontaktlarining holatlarini, ularda qizish darajasi bor yo'qligini, transformator toklardan, transformator napravjinalardan moy sizish holatlari bor yo'qligini uzun ravishda ko'zdan kechirib turamiz. Mazkur mas'uliyatli jarayonda huzur halovatni, bayramni da unutib, tuni kun birdan bo'lsa-da xushyorlikni boy bermagan holda faoliyat olib borayotgan energetika sohasi xodimlari aholiga sifatli elektr energiyasini yetkazib berishda aniq reja asosida ko'zlangan maqsad sari ildamlamoqda. O'ylaymizki, bu sa'y-harakatlar xonadonlarimizga iliqlik va yorug'lik bo'lib, o'z natijasini ko'rsatadi. Xalqimizga elektr energiyasini belgilangan rejaga muvofiq yetkaza olish esa energetiklar uchun munosib bayram ona ko'tarinkilikni tuhfa etishi shubhasiz.